qonunning prinsipial jihatdan ijobiy tomoni shundaki unda davlat fuqarolik xizmatiga qabul qilishdan tortib ishdan bo'shatishgacha bo'lgan barcha jarayonlarda maksimal darajada korrupsiyaviy xavf xatarlarning oldini olish korrupsiyaga moyil munosabatlarni bartaraf etishga doir normalar o'z aksini topgan xususan qonunda davlat organlari uchun korrupsiyani oldini olish bo'yicha maxsus chora tadbirlar shuningdek davlat fuqarolik xizmatchisiga qator majburiyatlar va cheklovlar belgilanmoqda qonunda belgilanayotgan korrupsiyani oldini olish bo'yicha bu bunday normalar rivojlangan davlatlarning ilg'or tajribasi xalqaro standartlar tahlili asosida ishlab chiqildi hamda bir qator nufuzli xalqaro tashkilotlar tomonidan ekspertizadan o'tkazildi tan olib aytish kerak muqaddam davlat boshqaruvida bunday normalarning mavjud bo'lmaganligi yoki qonun bilan tartibga solinmaganligi davlat xizmatlari munosabatlarida tanish bilishchilik adolatsizlik va korrupsiyaviy xavflarni keltirib chiqarishiga hamda ayrim fuqarolarning davlat xizmatiga bo'lgan ishonchining kamayishiga sabab bo'layotgan edi ishonch bilan ayta olish mumkinki mazkur qonunning qabul qilinishi va amaliyotga tadbiq etilishi davlat fuqarolik xizmatining korrupsiyadan xoli bo'lishiga va fuqarolarning davlat xizmatiga bo'lgan ishonchining yanada ortishiga xizmat qiladi